Bunaqa двойка larni kelinlarim kiyganida katta opaxonlar xafa bo'lib qolishuvdi: "Bizga размер lar yo'qmi ko'ylaklardan? Zerikdik ozgina", deb katta размер lardan olib kelib qo'ydik. Королевский велюр dan ko'rishinglar mumkin. Yubkalari kenggina, солнцеклёш, to'y tadbirlarga, gap gashlarga ham keyinchalik kiyib yuborasizlar. Ularda shunaqa belbog'lari bor, oldilari shunaqa toshli tugmachalar bilan bezatilgan. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50. Narxlarimiz 1 250 000 so'm.